Assalomu alaykum. Barchangizga sog'lik, salomatlik tilagan holda navbatdagi video chiqishlarimizda davom etamiz. Millionlar o'yini bo'lmoq futbolda transferlar mavzusi bu sport turning eng asosiy detallaridan biriga aylanib ulgurdi. Ayni paytga kelib qaysi bir futbolchi o'z klubi yoki terma jamoasi safida ajoyib o'yin ko'rsatishni boshlasa, ketma-ket gollar ursa, tabiiyki futbolchi haqida gap-so'zlari o'z-o'zidan ko'payib ketadi. Ayniqsa transfer masalasi bo'yicha. Bu video chiqishimizning yaratilishiga sabab bo'lgan bir voqea borki, so'nggi kunlarda ko'plab shov-shuv va bahs-munozaralarga aylanib borayotgan voqelik. Terma jamoamiz hujumchisi Eldor Shomurodovning Ispaniyaning Sevilya klubi qiziqishlari doirasida tushib qolgani va yozgi transferlar bozorida Eldorning La Ligaga yo'l olishi. Umumiy olib qaraganda bu tabiiy hol, negaki Shomurodov hozirda bu e'tirof va e'tiborga munosib tarzda harakat qilmoqda. Osiyo Kubogidagi ajoyib ishtirokdan so'ng Rostov safidagi ketma-ket urilgan gollar va ajoyib golli uzatmalar haqiqatdan ham ko'pchilikning e'tiborini tortdi. Dastavval Rossiya grantlarining qiziqishi, keyinchalik esa Turkiya va Germaniya klublarining e'tibori Eldorga tushgani endi esa Shomurodovning La Liga vakili Sevilya klubining long listida paydo bo'lishi. Albatta, bularning bari tabiiy holat. Ammo bu fikrlarning qanchalik haqiqatga yaqinligini Shomurodov transferlar oynasida yuqorida aytib o'tilgan yoki boshqa bir klub bilan shartnoma imzolaganidan so'nggina real voqelikka aylanadi. Ammo bu kabi turli xil gap-so'zlar futbolchiga ortiqcha bosim yuklashi ham ayni haqiqat. Yana bir gap, yuqoridagi kabi gap-so'zlarga duch kelib qolsangiz, albatta bu ma'lumotlarning manbasiga ham e'tibor berishingizni so'raymiz. Klublarning rasmiy saytlarimi yoki sport nashrlari, shular jumlasidandir. Zirek tomoshabinlarimiz biz nima demoqchiligimizni allaqachon sezib, bilib bo'lishdi. Bizda esa hozircha shu qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling, kanalimizni kuzatib borishda davom eting. Eldor Shomurodovga esa faqat va faqat omad tilab qolamiz.